Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Xo'p, bugun bizda yana bitta sotiladigan kanal bor. 7000 ta obunachisi bor do'stlar. Xo'p, umumiy holatda kanalimizni ko'rsatib o'tamiz. Kanalda eng ko'p ko'rilgan videosi 500 ta ekan do'stlar. Demak, video o'chirilgan. Menimcha o'chirilgan, hozir ko'ramiz videolarni. Xo'p. Visi vremya qiladigan bo'lsak, mana bu yoqda kanal yaxshi yurgan. 115000 prosmotr. 115000 prosmotrga 7000 ta odam qo'shilibdi. O'zbekcha dublyaj kanali deb nomlangan ekan. Xo'p, auditoriyani bir ko'raylik-da. Xo'p, 7000 ta odam qayerdan kelibdi? Asosan O'zbekiston, Rossiya, Qirg'iziston, demak, yaxshi. Bu umumiy video degan, aytaylik, short bo'limini qilsak. Xo'p, tushunarli. Asosan short yo'nalishda yurg'izilgan kanal ekan do'stlar. Buni faqat staji bor odam olish kerak. Staji yo'q bo'lsa bu kanalni yurg'iza olmaydi, chunki videolarim o'chirilgan ekan. Va o'zbekcha prikollardan tashkil topgan. Nima ekan bu? Xo'p, 7000 ta obunachi borligi uchun maytdan nimadirlar bo'lgan oldim. Xo'p, umumiy holatda shu videolar o'chirilgan do'stlar, bu kanalda faqat staji borlar uchun tavsiya qila olamiz. Yangi boshlagan blogerlarga tavsiya qilinmaydi. Staji bor odam bo'lsa, bu kanalda reklama pikrama qilib nimadir qilib yurg'izib olsa bo'ladi. Chunki bu kanal narxi ham qimmat qo'yamaymiz. Shorts kanalda arzon yuradi, buni kanal narxini xo'p 599 ming oshiqqa ko'tarmaydi. O'zi 500 mingga do'stlar, mana 500 mingga 1000 ta obunachisi bor, oddiy kanal beradi. 100 ming qo'shib, 99 ming qo'shib, 7000 ta, 6000 ta ko'p obunachi olasiz. Lekin bu kanalda staj muhim bo'lgani uchun arzon yuradi. Chunki shorts kanallarga faqat shorts qo'yiladi. Shuning uchun yurg'izolmay, yana qilolmay, yana qilmanglar. Yangi bo'lsanglar darsga qo'yinglar. Stajingizda bo'lsa sotib olsanglar bo'ladi. Kanal narxi 599 ming. Telegramdan aloqaga chiqasizlar. Adminlar bo'limidan Kamron degan bolaga yozsanglar, umumiy ma'lumot beradi. Yani. Salomat bo'ling.